500 mingdan bo'lgan tovarlarimiz bizga yana повтор bo'ldi. Hurmatli Nodir Juda xaridorlari, iynimda kiyib turgan Pekin фабричный Zigna Tom Ford brendi ostida 3 xil цвет da, razmerlari 52 dan 58 gacha bo'lgan razmer тройка. Sifatlari nihoyatda zo'r. XB Pekin фабричный, ishlariga e'tibor qiling. Bir xil цвет, anaqa темно-синий qora, iynimda kiyib turgan och jins цвет. Tom Ford modelimiz ham xuddi shunaqa. Parlament qora, темно-синий цвет lari bor. Bizda bilasizlar, oxirgi narxlar bo'ladi. Narxi 1 milliondan kam sotilmagan 500 ming so'mdan. Undan tashqari Turkiya, Efes, Polshar har xil brendda tovarlarimiz narxi ataga 500 ming so'm. Kutamiz. Abu Saxiy Center, 2-qavat B 88 do'konda kutamiz.